Muhammad sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarliklariga samoviy dinlardan bashorat va dalillar mavzusida go'zal suhbat qurib berish uchun biz hurmatli Imom at-Termiziy jome masjidi imom xatibi Isojon Muhammad domlan davramiz to'rga taklif qilamiz. Marhamat. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله رحمة للعالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وزنين رسولنا بتون عالملارغا rahmat qilib yuborgan Alloh taologa beadad hamdu sanolarimiz bo'lsin. O'zlarining hadisi shariflarida men go'zal axloq odoblarini batamom qilmoqlik uchun yuborildim degan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga esa behisob salovat durudlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Alloh taolo ushbu Mavlidi Sharif anjumanimizni barakotli, xayrli qilsin va bu yerga tashrifi qudum qilib kelgan siz azizlarni, xosatan mana barcha ustozlarimizni, Alloh taoloning kalomi sharifini yod olgan hofizin Qur'onlarimiz, talibi ilmlar va nihoyat qalblari masjidga muallaq bo'lgan, ibodatga pahlavon bo'lgan siz azizlarni Allohim barchalarimizni ushbu bayt va anjuman sari bosgan har bir qadamlarimizga bitmas tuganmas ajr mukofotlar, savoblar yozgan bo'lsin. Azizlar, bu Mavludi Sharif oyi ekan, yuqorida bizni sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimizning mavzusi aytib o'tildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning haq rasul va payg'ambar ekanliklari boshqa din vakillarining nazdida Alloh taolo yuborgan samoviy kitoblar, ilohiy kitoblarda qanday ifoda etilgan va ana shu ifodalar o'zimizning Qur'oni Karimimizda qanday ifoda etilgan, o'z aksini topgan ana shu ma'lumotlar bilan inshaalloh tanishib o'tmoqlikka harakat qilamiz. Men bu mavzuni yoritishlikda Tavrot yoki Injillardan oyatlarni keltirib, isbot, dalil sifatida foydalanishdan voz kechdim. Chunki bizlarning bu yerda o'tirgan jamoatimizning ichida na Tavrotni va na Injilni o'qiganlar menimcha yo'q bo'lsa kerak. Qolaversa hammamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning haq payg'ambar ekanliklariga to'liq e'tiqod ila iymon keltirganmiz. Shuning uchun iymonimiz yanada mustahkam bo'lishi uchun, yanada porlashi, quvvati ziyoda bo'lishi uchun manbalarning eng asosiysi, eng ulug'i Allohning kalomi Qur'oni Karimdan dalillar keltirish va boshqa din vakillarini islomni qabul qilishlik jarayonidagi sabablar to'g'risidagi voqealarga, dalillarga to'xtalib o'tmoqchiman. Avvalo Alloh taolo o'zi oyati karimasida a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allazina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Biz kitob bergan kishilar, yahudi va masihiylar uni, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallamni xuddi bolalarini tanigandek tanidilar. Va albatta ulardan bir guruhlari bilib turib haqni berkitadilar dedi. Alloh taolo Baqara surasi 146 oyati karimasida. Mana shu oyati karimani o'ziyoq
ahli kitoblar bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni rasul qilib yuborilishlaridan to'liq xabardor bo'lganliklariga dalolat qiladi va dalillikka kifoya ham qiladi. Lekin kimlardir bu dalil va isbotlarni tan olmasa, bu qaysarlik, jahillik, nodonlik, hasad haqiqatdan yuz o'girishdan boshqa narsa emas. Chunki odatda inson dunyoda eng yaxshi biladigan kishisi kim desa, albatta so'zsiz o'zini farzandi desak xato qilmagan bo'lamiz. Har qanday inson o'zini farzandini hamma taraflama yaxshi biladi. Nafaqat zohiriy ko'rinishlari, botini, fe'li atvori, xulqi odobi, yurish-turishi hamma belgisini yaxshi biladi. Bu borada hamma otalar, onalar xuddi shundoq. Hattoki shunday insonlar bor. Farzandi tug'ilgan o'zi ko'rmagan. Bir necha yillardan keyin farzandi bilan uchrashishlikka muvaffaq bo'lgan bo'lsa ham, shundoq turishidan juda o'zimni farzandim deb yubormasa ham, qandaydir o'ziga tegishli urug'dan ekanligini biladi. Uning zohiriy a'zolari, ko'zi, quloqi, qoshi, kipriklari, hattoki sochlari, quloqlari, harakatlari ham o'z otasini ifoda qilib turadi. Yoki onasini ifoda qilib turadi. Alloh taoloni qarangki, ahli kitoblarga hech qanday bahona qoldirmaslik uchun oyati karimada aytayaptiki, ular Muhammad sallallohu alayhi vasallamni o'zlarini farzandlarini tanigandek taniydilar. Lekin haqiqatni yashiradilar. Tan olgilari kelmaydi, e'tirof etgilari kelmaydi. Sababi har xil. Ba'zi birlari hasaddan bo'lsa, boshqalari shuhratparastlik, mansabdan ayrilib qolish va yana qandaydir moddiyat, dunyoviy g'arazlar sababli payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tan olmaydilar xolos. Ularning kitoblarida, Tavrot, Injillarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning shu darajada alomatlari, belgilari bayon etilganki, ishoralar, dalillar keltirilganki, hech qaysi bir masihiy yoki yahudiy payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tanimasligi mumkin emas. Taniydi, haqiqatni biladi, lekin e'tirof etmaydi xolos. Mana shuni Alloh taolo o'zini oyati karimasida ifoda etib beryapti. Endi azizlar, farzandni tanish uchun yoki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tanimoqlik uchun mazkur alomatlarning hammasi bo'lishi ham shart emas. Alloh hidoyat bersa, bir alomatni o'zi bilanoq. Alloh hidoyat bersa, alomatni surishtirmasdan ham iymon keltiradiganlar bor. Ishora, dalil, hujjatlarning hojati ham yo'q. Tarixda shunday iymon keltirganlar son-sanoqsiz. Lekin kelinglar, endi bugungi mavzuimiz shu to'g'risida ekan, hayotiy bo'lgan bir voqeani, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlarida bo'lgan bir voqeani dalil sifatida keltirib o'taylik. Hammamizga ma'lum Salmon al-Farsi degan bir zot bo'lganlar. Ana shu kishi asli o'zi Fors avlodi bo'lib Isfahondan chiqqanlar. Otalari ashaddiy mutaassib majusiy bo'ladi. Alovga sig'inadigan bo'ladi. Ularning e'tiqodi bo'yicha alovni o'chirmasdan turish eng buyuk ibodat. Alovni o'chirmaslik uchun mas'ul bo'lgan shaxs eng buyuk ibodatni ado etayotgan inson sifatida gavdalanadi. Salmonning otasi xuddi shunaqa edi. O'g'li Salmonni ham o'ta dindor, o'ta ibodatli, parxezkor qilib tarbiyalash ma'nosida go'yoki o'zlarining muqaddas alovlarini o'chirmaslik uchun vazifador qilib qo'ygan edi. Lekin Salmonning qalbiga Alloh hidoyat soldi. Salmon bir kuni nimadir bo'ldi-yu, otasining o'zini izni bilan ko'chaga chiqib ketayotgan paytida bir kanisaga ko'zi tushib qoldi. Kanisa, ya'ni masihiylarning ibodatxonasi, cherkov ya'ni. Qarasa, ibodat qilishyapti. Ibodatlari boshqacha.
Bularnikiga nisbatan tubdan farq qiladi. Hayron bo'lib cherkovga kirdi. Ibodat yoqib qoldi. Otasiga borib aytdiki, shunaqa masihiylar bor ekan, nasroniylar bor ekan, bularning ibodatxonasi ham qilayotgan ibodatlari ham menga juda ma'qul keldi. Otasi tamom bo'ldi. Hamma chorani ko'rdi. Nima qilib bo'lsa ham o'g'li Salmonni nasroniy bo'lib qolishdan saqlashdik. Ya'ni ularning tilida qo'shtirdan olishdagi murtad bo'lishdan saqlab qolish. Harakat qildi, lekin Alloh hidoyat bergan Salmon uydan qochib chiqib ketib yubordi. Qidirib bordi. Ular aytdiki, agar bu dinni yaxshi o'rganmoqchi bo'lsang, Shom yurtiga bor. O'sha joyda buni allomalari bor. Qidirib bordi, u qildi, bu qildi, bir allomani topdi. Allomasi firibgar bo'lib chiqdi. Uni jinoyatlarini oshkora qilib fosh etib tashladi. Boshqa bir allomaga bordi. U haqiqiy Allohga taqvo qiladigan, haqiqiy o'zining dinini mustahkam ushlagan ulamo ekan, undan ta'lim oldi. Baxtga qarshi arzimas vaqtdan keyin u alloma, ya'ni cherkov xodimi vafot etdi. Vafot etayotgan paytda, "Hoy, men kimga borib murojaat qilay endi? Kimdan o'rganay yana bu dinni?" deganda palonchiga borasan. Shunday qilib borib, bosqichma-bosqich alal oqibat oxirgisi aytdiki, "Endi bu dinni biladigan odam qolmadi." Endi bitta umid, arablardan yaqinda bir payg'ambar chiqish kerak. Ana shu payg'ambarni topasan, iymon keltirasan. U payg'ambarning alomatlari bor. Birinchi alomati xurmozor, ya'ni xurmosi serob bo'lgan bir yurtga hijrat qiladi. Ikkinchisi, u payg'ambar sadaqani qabul qilmaydi. Uchinchisi, hadiyani qabul qiladi. To'rtinchisi, ikki kuragining o'rtasida nubuvat muhri bor dedi. Salmon shu bilan ishqi tushdiki, nima qilib bo'lsa ham ana shu zotni topish. Baxtga qarshi yana qaroqchilarning qo'liga tushdi, qul qilib sotib yuborildi. Yahudiylarning qo'lida o'yinchoq bo'lib, qul bo'lib yurdi. Qarasa, o'sha xurmozor bir yurtga kelib qopti. Yasrib, ya'ni Madina Munavvaraga kelib qolgan. Oradan bir qancha o'tib, Makkada bir inson payg'ambarlikni da'vo qilayotgan ekan degan gap tarqaldi. Taqdir taqozosi bilan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Madina Munavvaraga hijrat qilib kelganlarida Salmon bir yahudiyning quli. Qul ta'lim ola olmaydi, hojasidan beruxsat ko'chaga chiqa olmaydi. Nima qilib bo'lsa ham tashqariga chiqdi. O'zi yetishtirayotgan xurmodan bir qism oldida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga borib o'zicha sinamoqchi bo'ldi. Mana bu narsa sadaqa, o'zim yetishtirgan xurmodan dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ushlamadilar ham, tegmadilar ham, da sahobi ikromlarga olinglar deb tarqatib yubordilar. Salmon o'zicha birinchi dalil topildi dedi. Oradan yana bir qancha o'tib, yana bir havuch xurmo olib keldida, "Bu hadiya" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabul qilib oldilar-da, o'zlari ham iste'mol qildilar, boshqalarga ham yedirdilar. Salmon o'zicha ikkinchi dalil ham topildi dedi. Yana oradan bir qancha vaqt o'tib, imkoniyat topib, hojasini qo'lidan qochib Rasulullohni qidirib keldi. Buyoq-buyoqni qidirsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir sahobiy vafot etgan ekanlar, Baqi qabristonida dafn qilayotgan ekanlar. Sekin keldi, u zot ikkita lungini yelkalariga tashlab olib, dafn marosimida ishtirok etayotgan ekanlar, Salmon orqalaridan keldida, Rasulullohni orqasidan sinchiklab nubuvatning muhrini qidira boshladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sezdilar. Sekin lungini pastga tushirdilar. Kuraklari ochildi. Payg'ambarlik muhri ko'rindi. Salmon dod dedi, oyoqlariga yiqilib iymon keltirdi. Keyin fursat bo'ldi. Ozod qildi sahobi ikromlar, mablag' yig'ishib Salmonni Forsini ozod qildi. Salmon shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga o'zlarining boshlaridan ne sinovlar, voqealar o'tganligini hammasini gapirib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ajablandilar, juda ham qiziqdilar, Salmonni yaxshi ko'rib qoldilar. Va bu qissalaringni boshqalarga ham aytib bergin dedilar. Chunki mana shu qissa har qanday masihiyni islomni qabul qilishi uchun yetarli dalil, agar insofi bo'lsa. Alhamdulillah, masihiylardan bir qanchalar islom dinini qabul qildi. Hozir ham qabul qilishyapti. Men Allohdan iltijo qilib so'rar edimki, Mavludi Sharif oylarida o'zini baytida mana shu din vakillari, ya'ni nasroniylik din vakillariga Alloh taolo Salmon Forsiyning yo'lini bersin. Ana shu zotlardagi haqiqatni qidirsin.
haqiqatni g'araz bilan emas, dunyoviy manfaatlar uchun emas, xolis Alloh uchun qidirsin, Alloh qalbiga hidoyatni beradi. Hazizlar, bizlarning yurtimiz ham bir paytlar majusiylikka e'tiqod qilgan, bizlarning yurtimiz ham otashparastlik dini vakillari bo'lgan. Allohga hamd va sanolar bo'lsinki, 1350 yilga yaqin muddatdan beri dunyoga kelayotgan barcha mo'min musulmonlarning farzandlari mana shu din vakillari o'laroq dunyo yuzini ko'ryaptilar. Va mana shunday Baytullohlarda ibodat qilishi baxtiga sazovor bo'lib turibmiz. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, Salmon Farsiyning sobiq dindoshlari masihiylar hozirgi kunda dunyoda eng ko'p adadli din vakillarini tashkil etsa-da, lekin haqiqatdan yuz o'g'irib turibdilar. Chunki ularning ilohiy kitoblari o'zgartirildi. Tavrot ham, Injil ham hammasi o'zgartirildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga dalolat qiladigan barcha oyatlar yo'qotildi. Lekin baribir haqiqatni mutlaqo yo'q qilishga imkoniyat yo'q. Baribir Injilning ba'zi birlarida o'sha joylar saqlanib qolgan, lekin tan olishmaydi xolos. Endi azizlar, Alloh subhanahu va taolo yana bir oyati karimasida marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ahlal kitobi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitobi va ya'fu an katsir qad ja'akum minallohi nurun va kitobun mubin. Ey ahli kitoblar, batahqiq sizlarga payg'ambarimiz keldi. U sizga kitobdan berkitib yurgan ko'pgina narsalaringizni bayon qilib beradi deydi. Haqiqatan ham bular yahudiylik va masihiylik dinlarining peshvolari o'zlarining ilohiy kitoblaridagi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni bekitadi. Yo'q qiladi. Boshqalarga ko'rsatmaydi. O'zlari biladi. Lekin Alloh ularga Salmon Farsiyning yo'lini bermaganligi uchun iymon keltira olmaydi. Ba'zi birlar iymon keltiryapti. Alhamdulillah. Cherkov xodimlari, diniy rahbarlari iymon keltiryapti. Buyuk-buyuk shaxslar, taniqli adiblar, taniqli sportchilar, taniqli madaniyat arboblari, san'at arboblari iymon keltirishyapti. Alloh ularga Salmon Farsiyning yo'lini beryapti. Hidoyat beryapti. Ha azizlar, haqiqatan ham Alloh taolo xohlasa, o'zi eng notavon insonga ham hidoyat berib qo'yaveradi. Eng dushman adovat fikrida yurgan insonga ham hidoyat berib qo'yaveradi. Kelinglar, Salmon Farsiy mayli oddiy bir majusiy bo'lgan, keyinchalik masihiy bo'lgan, u mayli endi padishoh bo'lib o'tgan bir masihiyni olib ko'raylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning alomatlarini qandoq bilgan? Bilasizlar, Makka mukarramada musulmonlarga o'ta zulm, istibdod yuqori darajaga ko'tarilganidan keyin Habashistonga hijrat qilinildi. Bir qancha adatdagi sahobiy ikromlar Habashistonga hijrat qilib borganlarida Makka mushriklari endi o'zlarida zulm istanmaydi. Habashistonga hijrat qilib borganlarni ham tinch qo'ymadida. Adovat shu darajada kuchli edi Makka mushriklarida. Habashistonning podshosi Najoshiy, u masihiy, masihiy dinini yaxshi biladigan adolatli bir podshoh edi. Makka mushriklari ikkita insonni o'zlaricha vakil qilib jo'natdiki, borib shu ana u dindan qaytgan murtadlarni qaytarib olib kelasan dedi. Ulardan biri Amr ibn As edi. Bordi, juda ham katta boyliklar bilan borib Najoshiyning atrofidagi vazirlar, ayonlar, saroy xodimlarini pora bilan sotib oldi. O'zlari tarafga og'dirdi va podshoning huzurida biz gapirganimizda bizni gapimizni ma'qullab turasizlar deb kelishib olishdi. Najoshiy yig'di odamlarni. Haligi Makka mushriklarining vakili Amr ibn As kirib shunaqa sizlarning huzurlaringizga sizni hukumatingizdan panoh tilab bir to'da murtadlar kelgan bizning yurtimizdan. Ular ota-bobolarining dinini oyoq osti qildi, dinini tark etdi va sizlarning dinlaringizga ham kirmadi. O'zlaricha bir dinni to'qib chiqarib olib, shuni tashviqot qildi. Shularni bizga beringlar, otalari, onalari, amakilari, tog'alari bizlarni yubordiki, shularni olib ketish uchun.
Najoshiyni biroz g'azabi chiqdi. Dini ulamolarni chaqirdi. Qani o'sha musulmon deyotganlarni chaqir dedi. Musulmonlarni chaqirib kelishdi. Musulmonlarning kattasi o'sha paytda Ja'far ibn Abu Talib radhiyallohu anhu edi. Kirib kelganlaridan keyin suhbat bo'ldi. Suhbatni hammalaringiz o'qigansizlar, hatto badiiy filmini ko'rgansizlar, eshitgansizlar. Lekin shunday bo'lsa-da qisqagina takrorlab o'taman. Toki yana bu bir ibrat bo'lsin, namuna bo'lsin. Najoshiy so'radi. Musulmonlarning kattasidan Ja'far ibn Abu Talibdan, bular aytayotgan gapga nima deysan? Qanaqa din o'zi u? Bizning dinimiz bo'lmasa, ularning dini bo'lmasa, qanday din? Qani dining haqida ma'lumot ber. Ja'far ibn Abu Talib radhiyallohu anhu aytdilar: "Ey podshoh, bizlar jaholatda edik. Butu sanamlarga sig'inib yurar edik. Butu sanamlarga atab jonliqlar soyar edik. Zino urchib ketgan edi. Riboxo'rlik, poraxo'rlik avjiga chiqqan edi. Qavmi qarindoshlari bilan siylay rahim aloqa uzilar edi. Qo'ni-qo'shnilar bilan hech qanday munosabat yo'q edi. Zo'rlar zaiflarni yeb bitirar edi. Hammasiga barham berildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo shunday dinni yubordiki, bu din yolg'iz Allohgagina ibodat qilishga chaqiradi. Rasululloh bizlarni ilmu ma'rifatga da'vat qildilar. Ko'p xudolikdan yakka xudolikka o'tdik. Allohga hech narsani shirk keltirmaslikka buyurdilar va biz bunga itoat etdik. Zinodan qaytardilar. Riboxo'rlik, sudxo'rlikdan qaytardilar. Fahsh ishlardan bizlarni qaytardilar. Ma'rifatga chaqirdilar. Qo'ni-qo'shnilar bilan siylay rahim aloqasini mustahkam bog'lash shartligini aytdilar. Qavm qarindoshlari bilan o'zaro munosabatlarni to'g'ri yo'lga qo'yilishini aytdilar va biz bularga amal qilyapmiz dedi. Najoshiy shunday aytdiki: "Allohga qasam ichib aytamanki, sizlarning sohiblaringiz keltirgan narsa bilan Isoning keltirgan narsasi asli bitta manbadan ekan." Bundan Makka mushriklariga qaratdi Amr ibn Osga: "Bu yerdan ket. Senlarga beradigan odamim yo'q. Men bularning himoya qilaman. O'z himoyam ostiga olaman. Sizlarga bunday insonlarni berib yubormayman" dedi. Ha azizlar, bayon etdiki, o'sha sohibing keltirgan biror bir narsani o'qib berchi dedi. Shunda Ja'far ibn Abu Talib radhiyallohu anhu Maryam surasining boshqa bir necha oyati kalimalarini o'qib berdi. Najoshiy yig'ladi. Podshoh o'laroq yig'ladi. Atrofidagi diniy ulamolar ham yig'ladi. Chunki Allohning kalomini ular ajrata olar edi oddiy insonning kalomidan. Najoshiy podshoh o'laroq shu joyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi keltirgan dinlarini haqiqiy payg'ambar keltirgan din ekanligini bildi. E'tirof etdi, tan oldi. Nimaga? Chunki insofi bor edi. Haqiqiy masihiy dinining vakili edi. Dindor edi, iymonli, e'tiqodli edi, shuning uchun tan oldi. Ammo hozirda dindorlikni, hatto tarki dunyochilikni, Allohga eng yaqin banda, Allohning tanlab olgan bandalarimiz deb da'vo qilayotgan gumrohlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi tan olishmayapti. Umid qilamizki, Alloh taolo o'shalarga ham hidoyat bersin. Biz erishgan bu baxti saodatga butun dunyo xalqlari erishsin deymiz. Zalolatdagi birorta ham odam qolmasin deymiz. Mavludi shariflarning barakoti mana shunaqa. Mavludi sharif tufayli ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bir qancha mavludi sharifni barakalarini aytib berar edilar. Ana shulardan biri Liviya mamlakatida uning rahbari Muammar Kaddafi boshchiligida olib borilgan mavludi sharifda 200 ming atrofidagi g'ayri dinlar islomni qabul qilganligini ustozimiz shayx hazratlari ko'p takror aytib berar edilar. Mana azizlar, mavludi sharifning barakasi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tavallud topgan oylarning barakasi tufayli 100 minglab g'ayri dinlar hidoyat bilan ne'matlanib qolganlar. Har yili shu narsa takror bo'ladi. Garchi bizlar ba'zi bir ma'lumotlardan bexabar qolsak-da, aslida bu ma'lumotlar haq. Bor narsa, voqelikda davom etayotgan narsa va inshaalloh qiyomat kunigacha davom etadi. Allohdan ana shunday insonlarga, yana takror etaman, Salmoni Farsiyning yo'lini bersin.
Ana shu zotlardek buyuk bir dinga xizmat qiladigan, buyuk zotlar bo'lib hayot kechiradigan insonlarga aylanmoqligini Alloh muvaffaq etsin. Va shu borada mana shu anjumanni, bu tadbirni uyushtirganlar, kelib savlat to'kib o'tirgan ustozlarimiz, duogo'ylarimiz va siz azizlar, xosatan bunga xizmat qilayotganlarni Alloh qo'llab-quvvatlasin. Azizlar, biz shunday ulug' ne'mat uzra turibmizki, bu iymon ne'mati. Mana shu ne'matni Alloh bizlarni barqaror qilsin. Oxirgi nafasimizgacha shu din vakillari olarak Allohimning huzuriga barmoqlik baxtini hammalarimizga muvaffaq etsin. Va boshqalarga ham albatta mana shu ne'matni sog'inib qolamiz. Shu ne'matni ularga ham bo'lishini Allohdan iltijolar qilib so'rab qolamiz va Alloh duolarimizni qabul etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.